Ohangaron tumanining 2-sektorga qarashli Telov mahalla fuqarolar yig'inida aholi uchun yangi maktab binosi qurib berildi. Endi markazdan olis hududda istiqomat qilayotgan maktab o'quvchilari ham zamonaviy ham shinam ta'lim dargohida bilim olishadi. Muxbirimiz yangi maktab binosidan xabar qiladi. Telov mahallasi Ohangaron tumanining tog'oldi hududlaridan birida joylashgan bo'lib, bu yer o'zining so'lim tabiati, toza havosi va albatta mehnatkash va tanti insonlari bilan mashhur. Bugun telovliklarning bir necha yillik orzusi amalga oshdi desak xato qilmagan bo'lamiz. Gap shundaki, mahalla markazida 2021-yil qurilishi boshlangan maktab binosi bugun o'z yakuniga yetdi. Ta'lim dargohining tantanali ochilish marosimida so'zga chiqqanlar, yurtimizda aynan xalq ta'limi tizimiga berilayotgan yuksak e'tibor qolaversa, o'sib kelayotgan yosh avlod qalbida ertangi kunga bo'lgan ishonch tuyg'ularini shakllantirishga alohida e'tibor qaratilayotganligini ta'kidlab o'tdi. Qolaversa, bu kabi zamonaviy ta'lim dargohlari maktab o'quvchilarining sifatli bilim olishlarida muhim omil ekanligi aytib o'tildi. Xalq ko'magi hamda davlatimiz tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobiga xuddi shahardagidek zamonaviy, hamma sharoitlari yetarli bo'lgan maktab binomiz qurib bitkazildi. Xonalarimiz yorug', bolalar uchun o'qishga juda ham qulay. Partalarimiz, doskalarimiz hozirgi zamon talabiga javob beradigan darajada. Buning uchun biz mana shunday kunlarga yetkazgani uchun avvalo prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Mana shu maktablarimizni qayta rekonstruksiya qilish va ularni qaytadan qurish kerakligi haqidagi qarorlari mana bizning maktabimizni ham yangilanishiga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Buning uchun avvalo tashabbus ko'rsatgan, xalq bilan birga yelkama-yelka turib bergan 2-sektor rahbarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Farzandlarimiz eski maktabimiz sharoitida qishda sovqotishardi. Isitish tizimi bo'lganligi bilan maktabimiz zax joyda joylashganligi uchun bolalarimizning sog'lig'iga ba'zan putur yetardi. O'shalarni sababga olgan holda mana bu hozirgi maktabimiz ko'rib turibmizki, yangi zamonaviy tipda qurib bitkazildi. Keyingi o'quv yilidan boshlab sog'lom farzandlar bilan, sog'lom fikrlar bilan dars boshlashadigan umiddamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, 38-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining filiali o'tgan yillar mobaynida anchayin xaroba holatga kelib qolgani rost. Buni maktabning eski binosidan olingan mana bu tasvirlar ham isbotlab turibdi. Demak, mahallada maktab binosining yangitdan qurilganidan nafaqat ustoz va murabbiylar, balki ota-onalar ham o'z xursandchiliklarini yashira olishmayapti. 1961 yıllarda qurilgan eski maktabda o'qiganmiz, o'zimiz o'qiganmiz, o'zimizdan qolib bolalarimiz, bolalarimizdan nevaralarimiz o'qiyapti. Endi bilimga chanqoq bolalarimiz ichida endi shu maktabda o'qish juda ham noqulay edi. Ayniqsa biz mana shu maktabni issiqligidan qishda qiynalar edik. Hozir mana issiqlik, atapleniyalar hammasi joyida, suvlar, mana bog'lar hammasi joyida. Biz uchun bundan ortiq bo'lmaydi. Xudoga shukr, mana shunday maktablarni qurib hozir mana tantanali topshirishdi. Ming bor rahmat aytamiz. Tantanali ochilish marosimidan so'ng sektor rahbari boshchiligida o'quvchilarga esdalik uchun o'quv darsliklari topshirildi.